Assalomu alaykum do'stlar, salomat bo'lsinlar, charchamayapsizlarmi? Biz Namangan viloyat Pop shahriga kelganmiz. Bu yerda ajoyib masjidni qayta qurish jarayonidamiz. Ya'ni bu yerda bizning zavodimizda ishlab chiqarilgan kuchlar ham ishlatilgan. Ularni ham ko'rib, keyin masjidni bir obzor qilib keldik. Inshaalloh birgalikda tomosha qilamiz. Bu Chinor masjidi 1989-yilda hashar yo'lida qurilgan. 2022-yil 12-may kuni to'liq buzilib, 11-iyuldan qayta qurilish boshlangan. Bu yerga asosan, ya'ni fasad qismiga qaynoq rang ishlatilgan va arkalariga to'q shkaladan ishlatilgan. Binoning fasad qismiga, ya'ni masjid to'liq qismiga qariyb 50 ming dona ishlatilgan ishlatilmoqda. Bu yangi masjid 1,5 ming aholiga mo'ljallangan bo'ladi, 1,5 ming namozxonaga mo'ljallangan bo'lmoqda. Fadval qismida 600 kishiga mo'ljallangan. Bu o'rta birinchi qavat qismi ham 600 kishiga va tepa qismlari 2 balkoni 150 kishidan mo'ljallangan. Tahoratxona bu hojatxona tarafı 14 kişi için mo'ljallangan. Tahorat qilishlik için o'rinlar soni ise 22 tane tashkil qiladi. Bu masjidning qurilishiga o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lgan birodarlarimiz, do'stlarimiz video ostida rekvizitlarini bu masjid bosh imomi nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Sog' bo'linglar. Alloh taolo barchangizni ehson qabul qilsin. Amin.